oksidlanish qaytarilish 54 to'rtinchi test o'zbekcha to'plamda 53 uchinchi test ruscha to'plamda quyidagi reaksiyani tugallang va tenglang molekulyar tuzilishli moddalar oldidagi koeffitsientlar yig'indisini toping natriy 3 mshak o 4 natriy arsenat plus kaliy yodid ash xlor ya'ni kislotali muhitda demak hosil bo'ladi natriy uch mishak o uch natriy arsenit va demak yod hosil bo'ladi kaliy xlor hosil bo'ladi va suv demak reaksiyada mishak plus beshdan plyus uchga o'tyapti arsenit mana bu yerda plus uch arsenatda plyus demak yod minusdan yod mana bu yerda 0 ga o'tayapti. demak ikkita yod 0 bo'ladi ikkita yod minus esa minus ikki bo'ladi minus ikkidan nolga ikkita elektron bilan o'tadi 5 dan 3 ga ikkita elektron bilan o'tadi 1 ga bir. 1. demak kaliy odid yoniga qo'yaman kaliy xlorid yoniga qo'yaman Ularning yonida 1, endi yod yodni yoniga bir vodorod xloridni yoniga ikki shunda suvni yoniga bir bo'ladi reaksiya teng molekulyar tuzilishli moddalar moddalardai koeffitsiyantlar yig'indisini toping mana bu ikkita tuz modda natriy arsenat va arsenit molekulyar emas kaliyadi am molekulyar emas tuz bu ham demak hash xlor molekulyar ikki plyus yod molekular 1 plyus kaliy xlor molekular emas su molekular demak to'rt bo'lar ekan maleklyar modda berda yerda xlor suv va xos bo'ladigan yod demak to'rt bo'ladi d variant